Bunaqangi super taklif faqat hozirgi kecha kunduzda Lingo Proda bor. Mana, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana Lingo Pro o'quv markazimizda darslarni allaqachon boshlab oldik. Hozirgi kecha kunduzda man o'zim speakingdan dars o'tyapman va yana ikkita shogirdimiz, birlari mana shu INYAS sohasida magistrantlikni tugatgan, universitetda hattoki dars berishni boshlagan Mehrangiz singlim hamda yana 7,5 IELTSga ega bo'lgan Azizbek shogirdimiz assistent o'qituvchi sifatida ishlayapti. Ya'ni shu praktik guruhlarni uchta o'qituvchi olib boryapmiz ishini. Demak, darsni o'tadigan o'qituvchi boshqa, man o'zim speakingdan dars o'tyapman va yana praktikasini tekshirib, tahlil qilib, vazifalarni qilmaganlarini so'rab oladigan o'qituvchi boshqa. Bunaqangi super taklif faqat hozirgi kecha kunduzda Lingo Proda bor. Mana shunaqangi chiroyli natijalarni, xudo xohlasa, farzandlaringiz qilishni xohlasangizlar yoki o'zlaringiz ham mana shunaqa 8larga, 7, 7,5larga ega bo'lishni xohlasangizlar, xudo xohlasa, hoziroq yozing. Guruhlarda joylar bor. Manzilimiz mana darvozadan shundoq Karvon bozori tomon qaytgandan keyin taxminan 100 metr yuriladi. 100 metrdan keyin mana shu yerda shunaqangi Lingo Pro degan o'quv markazimiz bor. Barchangizni, do'stlar, Lingo Pro o'quv markazida kutib qolamiz. Salomat bo'ling.